Assalomu alaykum, qadrli Nodir Juda xaridorlari. 22 yanvar, qor mana yog'yapti. Bu yil qish cho'zilishi ehtimollari juda katta. Nodir Judada qalin спортивка, kurtka nimalar bor, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Uyimda kiyib turgan Master Class ishlari мех, judayam qalin, shalvorlari bilan birga bozorchilarga tez jo'natib qo'yavering. Har xil цвет lari bor kurtka, keyin alikli brend ostida спортивка larimiz ham bizda bor. Qorni ko'ryapsiz, hozir mana yarim soat ichida 5 santimetr bo'ldi. Kutamiz, manzil eslatib o'tamiz: Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz. Kiyib turgan Master Classni to'rt xil цвет i bizda размер lar bilan mavjud, ko'rsatib o'tamiz. Uyimda kiyib turgan delfin цвет i, молочный серый aralashgani, och siyoh rang, бежевый цвет lari 50 dan 58 gacha размер da bizda mavjud.